Şiir yetimlar haqqida. Yetimlar haqida o'ylangan edim. Az emas ko'p ekan qiz o'g'il yetim. Yetim bo'p yashagan nurg'un payg'ambar. Yetimga kuchaydi mehr muhabbatim. Yetimlar muhtojdur ota mehriga. Yetayli hammamiz yetim dardiga. Yetimga doimo qilsaq yaxshilik, ega bo'p yashaymiz katta ajrga. Bar deyman kimlarning yetim bo'lg'usi, tam tuvida bo'ynini qisib turg'usi. Yetimga zar salmay yasaq agar, Rabbimiz bizgimu g'azab qilg'usi. Yetimlik taqdiri kelsi insonga, hayotoq turishi o'xshar xazonga. U degan Rabbimning sinoqlaridir. Sabr qil ey do'stim ulug' Rahmonga. Qarsang har joyga yetimlar nurg'un. Ularning chiroyi doimo sulg'un. O'zingni haqiqiy mu'min chog'lasang, yetimga balangdek mehribon bo'lg'in. Yetimni bir qatim kuldirsang agar, seningdan ziyoda xush bo'lib ketar. Shu qilgan ishlaring bo'lsa-mu oddiy, Rabbimiz xolisa suyunib ketar. Aqmusun behuda yetimning yeshi, yordamsiz qolmusun az tula ishi. Yetimlar har kimga baquvvat emas, yetimga kuyunsun xoligan kishi. Qilayli biz cho'qim yetim g'imini, yemayli yetimning pul va milini. Qarasak yetimga doim xushchiroy, his qilur bizlardan ota mehri. Yetimlar muhtojdur mehr shafqatga, muhtojdur doimo panit nasihatga. Ularni tarbiyalab sabrchan bo'lib, qo'ymayli bir umr qayg'u hasratga.